Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, qadrli YouTube kuzatuvchilar va kanalimizni ashaddiy obunachilar. Akalar, bugun biz Namangan viloyati Tepaqo'rg'ondamiz, arzonchilar, оптом chilar qishlog'ida. O'zimizga, xudo xolasa, sovliqni haqiqiy zot yo'nalishida seleksiya qilaman degan hojibolarimizga zo'rlardan yetib kelgan, akalar. Bir partiya haqiqiy urug'likka tozasini qidirib yuribsizmi? Mana, aloqaga chiqaverasiz, akalar. Zoti toza, qoni tozasidan deydi, jonivorlarni qaranglar. Haqiqiy zo'rlaridan yetib kelgan. Soni 29 dona, bir qo'ra, bitta partiya qilib olaman degan obunachilarimizga narxlari ham вообще arzon bo'ladi, akalar. Mana, qo'ylarni qaranglar. Haqiqiy tozalaridan jonivorlar. Bittadan laykni bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar kanal rivoji uchun qo'llab quvvatlab tursalaring, narxi ham вообще sensatsiya bo'ladi, xolasa. Mana, jonivorlarni qaranglar. 5 ta 6 ta naq bo'g'ozi bor, qolgani hammasi qo'chqorda yurgan. Egasi 5 ta 6 ta naq bo'g'oz deb o'zi aytdi, akalar, mana. Hammasi elita, haqiqiy tozasini ishqibozlariga. Yoshlari ham 2 tish, 4 tish, asosan yosh qo'ylar, akalar. Tishi maydalagan, tishini to'ldirgani yo'q. Mana, jonivorlarni qaranglar. Bo'ylari hammasi 85 plus. Bemalol sinab ko'rib olaverasizlar. Hamma yo'g'i garantiyalar beriladi. Sog'lik salomatligiga 10 kun sinab olasizlar, akalar. Mana, qo'ylar. Haqiqiy tozalariga. Eng zo'rini olaman degan odam bugun aloqaga chiqsa, akalar, qo'ylar haqiqatdan yirik qo'ylar keldi, qulaylar. Narxlari ham o'ta qulay. Qo'ylarni bellariga e'tibor bering. Qorani ham bitta o'ta yirigidan, великан idan bor ekan. Obunachilar, mana qaranglar. Haqiqiy zo'rini ishqiboziga tavsiya qilaveraman. Xotirjam. O'ylanmay tashlab qo'yasiz. Eng zo'rini olaman degan odam, akalar, o'ylanmay aloqaga chiqing, haqiqiy zo'ri. Obunachilar, 29 tasini bir joyga olaman deganlarga bizga arzon keldi, yengil sotamiz. 8,5 million, 9 million qo'yyapti bolalar, ko'ryapmiz. Hamma o'zi biladi, akalar. Qo'yni qanaqasini olishni biladiganlarga narxi bir joyga bo'lsa 7,5 milliondan ketdi, akalar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, mana. Qo'ylar haqiqatdan yirik, оптом narxda keldi, оптом narxda sotamiz, akalar, mana. Buni ichida 10 millionlik qo'y juda ko'p, akalar. O'zi 29 dona. Buni qo'ylarni qaranglar. Yosh, hammasi yosh. Dumba, quyruq, разрез, hamma narsa degan qo'yda bor narsa mana shularda bor. Elita, akalar, buni qaranglar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. 7 million 500 ming so'mdan 29 tasini olgan odamga xayriga o'tib ham beriladi, akalar. Shoshilib aloqaga chiqaverasizlar, akalar, mana haqiqiy удар ini olaman degan odamga tavsiya qilaman. O'ylanmay bemalol, akalar. Quloqlari ham hamma yo'g'i kelishgan jonivorlarni qaranglar. Eng tozalari. Akalar, shoshilib aloqaga chiqamiz. Eng zo'rlari. Bu biz ikkinchi partiyaga o'tamiz, akalar. Qo'ylarni hamma yo'g'iga e'tibor berib qo'yasiz. Obunachilar, mana qaranglar. Eng tozasini olaman degan odam endi aloqaga chiqsin. Ikkinchi partiyani ham ko'rib turinglar, urug'likka qo'chqorlarimizni zo'rlaridan chiqaramiz, akalar. Laykni bosib turinglar. Obunachilar, mana ikkinchi partiyamizga mana shunaqa qo'zini ярочка laridan, zo'rlaridan ekan, akalar, mana. Soni 8 dona, 7 dona sovliq, bitta qo'chqori bor, akalar, mana. Quloq shalpon quloqlaridan haqiqiy zo'rini ishqibozlarga videoni jo'natib qo'yasiz, akalar, mana qaranglar. Hamma tomonlama kelishgan dumba разрез lari ham чёткий, mana. Egiz tumorlari bor. Arashandi tozalarini olsalaring, mana shunaqalarini olinglar. Bundan oldingi partiyada chiqqan sovliqdaqa bo'lib ketardi. Xolos, mana qaranglar. Hammasi shalpon quloq, горбонос, hamma yo'g'i чёткий ekan, mana. Dumbalari tikka. Haqiqiy zoti tozasini olaman degan obunachi akalarimiz bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar, mana qaranglar. Narxi, akalar, 4 million 200 ming so'mdan ketaveradi. Soni 8 dona. Bitta mana shunisi qo'chqor. Mana shu qo'chqormi? Mana. Qo'chqori ham o'ta uzun, dumbalari чёткий, mana. Quloqlarini qaranglar. Haqiqiy zoti tozasini ko'paytiraman deganlar. Endi sovliqlarni qaranglar. Hammasi urug'likka bo'laveradi, akalar. O'zim tarbiyalab bolasini olaman deganlarga tavsiya qilamiz. 4 million 200 ming so'mdan реально arzon narx bo'ldi, akalar. Shoshilib aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Yuzlarini qaranglar jonivorlar. Bir partiya olib qo'ying, maza qilasiz. Tavsiya qilaman, haqiqatdan arzon, akalar. Горбонос, qaranglar jonivor. Obunachilar, mana uchinchi partiyamizga haqiqiy noyobidan, zo'ridan, ina bolani go'zalidan chiqdi, akalar, mana. Elita toza Hisor olaman deganlarga mana quloq boshlariga e'tibor bering. Eng tozasi mana. Mana haqiqiy elita Hisor. Bu onasi, akalar, uzunligini qaranglar. Yana bo'g'oz bu, obunachilar, mana. Xudo xohlasa, garantiya liniyali qo'chqordan qochgan. Liniyasi tayin. Mana bu bolasi, akalar, mana qaranglar, qo'chqor. Quloq boshlari 20. Yuzini qaranglar, горбонос, hamma yo'g'i чётко variantda. Mana stakan tuyoq, orqa oyoq kengliklari удар, dumba разрез lari ham чётко, akalar. Eng tozasini, elitasini olaman deganlarga. Buni narxini telefonda kelishiladi, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Narxi arzon emas, omalar, akalar. Haqiqiy tushunganiga, ishqiboziga sotamiz. Qo'y eng zo'ri, eng tozasi, akalar. Qo'chqorni bo'yi 85 плюс, bunisi 90 ga yaqin, akalar, 90 chiqyapti. 90 ga olaverasizlar mana. Haqiqiy zo'r. Tuyoqlari stakan tuyoq, haqiqiy yirik narsa. Bo'lmasam, akalar, oxirgi partiyamiz shu. Obuna bo'lib, kanalga bittadan laykni bosib qo'ysalaring, mana shunaqa haqiqiy elita tozalardan chiqarib boraveramiz.